Salom, sizlarga. Salom. Kami bor. Cobalt endi bo'lmaydi yoki aytganlarim kamida Gentra bo'lishi kerak. Qanday bo'lsa bo'ladi, lekin qanaqa ekan? Qani aka, yili ham yumshoq ekan. 2020 ekan. Qaysi mashina yo'qdi? 1200 dan chiqib ketdi. Mashinami, mashinami? Sizdami aka? Sizlarga. Mana ko'ringlar. Urilgan joylari yo'qmi? Kapotini uchida bitta o'ti bor. Qolgan joyi toza, tekshirib olasiz. Пробег ichi aka 71 ming, sal qiyinroq shekilli, 2020 yil mashinaga ham. Kelishtirib beramiz, kelinglar, ko'ringlar. Oynasi ham almashmagan bu aka bu? Yo'q, yo'q, o'ziniki. Hamma narsa o'ziniki. Bitta o'ti bor. Qolgan joyi toza. Okey. Shpakalining gazi bor. To'g'ri, hozir 6 7 ta mashina ko'rdik. Sal necha pul sotdingiz? 10 700. 10 700. Necha pul baraka qilmadinglar? 10 mingga qilmadim. 10 mingga qilmadik.